Tun, yomg'ir, qorishiq ifor, uchqur xayol qadamlar asta, borliqqa sochilib keladi ketging. Yomg'ir bo'lsam kerak aslida. Sen yo'qsan. Hech kim yo'q. Nimalardir bor. Nenidir tuyarsan yomg'ir ostida. Men axir osmonda yashaganman-ku, ne qilib yuribman zamin ustida. Shayton. Taqiq va o'sha meva. Afsus bor quvg'inda odam naslida. Negadir ularga aloqam yo'qdek. Yomg'ir bo'lsam kerak.